Assalomu alaykum azizlar. Hozir mana yoz oyida juda issiq. O'zi har faslda o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Albatta, yoz oyidagi qiyinchiliklar bu ko'zga tushadigan muammolar ko'p. Ko'zdagi ko'p muammolar kelib chiqadi. Ko'zda qurg'oqlash sindromidan boshlab ko'zdagi bosim oshishlar, ko'zdagi kataraktalar, ko'zda et o'sishlar, ko'zda xiralashishlar, ko'z tez toliqishi, ko'z tez yoshlanishi bu juda ko'p muammolar kelib chiqadigan fasllardan biri. Bemorlarni ko'rsak, mana shu yoz oyida mana shu qatlam bemorlar albatta ko'payadi. Bunaqa holatlarda oldini olish uchun albatta siz himoya ko'zoynaklaridan, polaroid ko'zoynaklaridan himoya qilib turib, ko'zni ehtiyot qilishingiz kerak agar ko'zingiz sog'lom bo'lsa. Agar ko'zingizda minus, plus, astigmatizmlar bo'lsa, uni ham ko'zda 4 ta himoya qatlamlik ko'zoynaklar bo'ladi. Rus tilida 4 v odnom deyiladi. O'sha quyoshga chiqqanda rangli bo'lib, quyoshdan himoya qiladi va kunduz kuni va kechqurun bemalol taqib yuriladi. Hamda polaroid nurdan himoyalanadigan ko'zoynaklar bular albatta ko'zi sog'lom bo'lgan odamlarga ko'proq tavsiya qilinadi, ya'ni ko'rishida muammosi bo'lmagan holatlarda yoki ko'zoynakni ham ustidan ko'zi xiralik uchun buyurilgan ko'zoynakni ustidan ham polaroid ko'zoynaklarni taqish mumkin. Hamda bu nimaga olib keladi? Ko'zni himoya qavatini tiklashga olib keladi. Agar sizda ko'zingizda shunaqangi yozda qiynalishlar bo'lsa, bo'lmasa ham albatta siz himoya ko'zoynaklaridan foydalaning va ko'zni namligini yaxshi ushlaydigan ko'z tomchilari bor. Buni oftalmolog ko'z shifokorlari retseptsiz ham olish mumkin. Ko'zni namlantirib, ko'zni himoya qobig'ini ushlab turadigan ko'zoynaklardan taqib yuring. Ko'pchilik aytadi, men umuman hech qachon ko'zoynak taqmaganman deydi. Ba'zilar uyaladi taqishga, bu albatta noto'g'ri, chunki ko'zingizni himoya qilish bu sizni vazifangiz. Quyoshda yurgan odamlarda ko'pchiligi ko'zi sarg'ayib ketadi. Oqsil qavati bor, sklera deyiladi. Bu qavati ustida yog' paydo bo'ladi. Ba'zilarda go'sht o'sadi. Mana shu yoz oylarida ayniqsa o'sha ko'zoynaklar taqib yursangiz, bu sizni ko'zingizni sarg'ayishidan oldini olasiz. Ko'zingiz oq va chiroyli, jozibali bo'lib turaveradi va ko'rishingizni saqlab qolasiz. Agar mabodo quyoshdan himoya qiladigan ko'zoynak taqmagan holatingizda ko'zingiz sekin-sekinlik bilan muammolar ko'zingizdagi muammolar ko'paya boshlaydi va bu keyinchalik qanaqadir operatsiyalar qilishga, qanaqadir davolanishga to'g'ri keladi. Ko'zingizni ehtiyot qiling. Yozda ko'zoynaklardan foydalanib, ko'z namlovchi tomchilardan foydalanib yuring. Hozir yoz paytida yana bir yaxshi tomonlardan biri basseynlar, suv havzalarida borib turib cho'milamiz. Bu yoki boshqa masalan dush qabul qilamiz. Bu suv bilan ko'zni kontaktiga olib keladi ko'pincha, chunki yozda ko'p bu ko'z aloqada bo'ladi. Ko'zingizga suv kiradi, tabiiyki. Ko'zingizda qizarishlar ko'p bo'lishi mumkin cho'milganda, boshqa holatlarda. Bunaqa holatlarda ko'zingizga oddiy ko'z antibiotik tomchilari bor. O'shalardan ba'zi-ba'zida ko'zingizda qizarish bersa, yiringlasa, ko'zingizda ajralmalar bo'lsa, albatta o'sha antibiotik ko'z tomchilarini olib ishlatib, ko'zingizni shamollashini oldini olsangiz bo'ladi. Bu albatta basseyndan chiqib ko'zingizni qizartishidan ketkizishiga ham olib keladi. Ko'zingiz cho'milishdan keyin tez-tez qizarib tursa, siz hech qanaqa dorilar qilmasangiz, bu sekin-sekinlik bilan ko'zni oldingi qismida himoya pardasini yo'qolishiga olib keladi va ko'zingizda namlash yaxshi bo'lmaydi va sekin-sekinlik bilan bu surunkali protsessga aylanib qoladi. Albatta siz basseynda yoki birorta suv havzalarida cho'milganingizda himoya ko'zoynaklari taqib cho'miling. Ko'z bilan suv kontaktda bo'lishi bu yaxshi emas. Bu albatta sizda qanaqangi infeksiyalarni kelib chiqishini oldini olasiz, qanaqadir infeksiyalarni oldini olasiz. O'shaning uchun siz albatta cho'milish havzalarida bu qimmat turmaydi. O'sha ko'zoynak cho'milish uchun maxsus ko'zoynaklardan foydalaning va ko'zingizga basseynni yoki suv havzasini xlorlik suvini kirishiga yo'l qo'ymang. O'sha ko'zda shilliq qavati bu organizmda yagona shilliq qavat hisoblanadi, ochiq bo'lgan ko'zdagi. Chunki buncha katta to'qima ochiq joy yo'q bu ko'zdan boshqa joyda tanangizda. Bu ko'zingizda shilliq qavatini tashqi ta'sirdan himoya qilish faqat ko'zoynak bilan. Ya'ni suv tegishdan boshqa odamlarni infeksiyasini ko'zingizga yuqtirishini oldini olasiz. Chunki suv orqali ham juda ham ko'p infeksiyalar odamdan odamga, hayvonlardan odamga o'tishi mumkin. Masalan, bakterial konnektivitlar bor.
virusli konnektivitlar bor. Bu juda yomon kasalliklardan biri hisoblanadi, yuqumli hisoblanadi. Ya'ni bu bir odamdan ikkinchi odamga o'taveradi. Butun oilalar shamollanadi. Masalan, bir bolasida bo'ladi, boshqalariga o'tadi. O'shanaqa narsalarda agar mabodo ko'zi shamollagan odam bassenga tushib sizga yuqtursa, bu siz yana oilalaringizga, oila a'zolaringizga o'tkazishingiz xavfi yanada oshadi. Bu konnektivitlar ko'zni xiralashiga olib keladi. Va bu ko'zingizdagi shoh pardani belmo deyiladi, ko'zdagi shoh pardada chandiqlar paydo bo'lishiga olib keladi va ko'rishingiz sifati buziladi. Agar sizning ko'zingizda qanaqadir qizarishlar bo'lsa yoki o'sha ko'zingizda shamollashlar bo'lsa, albatta oftalmolog shifokorga murojaat qiling va sizga to'g'ri ko'rsatmalar, to'g'ri dorilar beradi va nazoratga oladi. Siz har 2-3 kunda bir bora o'sha shamollagandan keyin ham davolanish davomida ko'z shifokoriga ko'rinib turishingiz kerak va bu sekin-sekinlik bilan ko'zingizni shamollashdan tuzalishiga olib keladi.